Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan yuqori sifatli Kino Time HD. Bugun biz sizlarga dramatik triller Yahudiylar fojiasi filmi haqida aytib beramiz. Film Yahudi qizlarning Germaniyadagi hayoti haqida hikoya qiladi. Qizlar yashab qolish uchun nemislarning hatto orqasini elashga ham majbur bo'lishgan. Voqealar rivojini albatta videoni oxirigacha ko'rib bilib olamiz. Siz qulayroq joylashib oling, biz boshladik. Aytgancha, film nomini video davomida aytib o'tamiz. Убери лапы от шланга! Film 1956-yilning oktyabr oyida Isroilning kibuslaridan biriga sayyohlar guruh kelishi bilan boshlanadi. Sayyohlardan biri Roni atrofni suratga olib yurgan chog'ida maktabda bolalarning kulayotgan ovozini eshitib qoladi. Qiziqib derazadan qaraganida Roni ko'zlariga ishonmaydi. U uzoq yillar oldin ko'rgan tanish qizni ko'radi. Bu Elis edi. Ular oxirgi marta urush dahshatlari ostidagi Gollandiyada uchrashgandi. O'sha davrlarda hatto Gollandiyada ham yahudiylarni hech kim yoqtirmasdi. O'shandan beri oradan 12 yil o'tgan. Shuning uchun Elis Ronini darrov tanimaydi. Вы не Элис де Фрис из Гаги? Ronnie? Qisqa va sovuq uchrashuvdan so'ng Ronni sayohatni davom ettiradi va Elisga xat yozishga va'da beradi. Keyin Elis yolg'iz qirg'oq bo'ylab yurib, birdan xotiralari uni 1944-yilgi Gollandiyaga urush, qo'rquv va yashirin hayotga olib ketadi. O'sha kunlarda Rahil asrab olgan ota-onasining oilasida yashirinib yurgan edi. Oila uni nemislardan himoya qilish uchun qizga Elis deb ism qo'yishgan. Haqiqiy ismi va yahudiyligi sir tutiladi. Aks holda qizning hayoti xavf ostida qolardi. Qiz tushlikdan so'ng ko'l qirg'og'ida dam olishga qaror qiladi. Shu payt birdan qayiqda yaqinlashib kelayotgan tanishi bo'lgan Rob nemis tilida gapirib, Elisni qo'rqitadi. Ужасно смешно! До смерти напугал, думала ты фриц! Keyin Rob o'zini oqlash uchun Elisga qayiqda sayr qilishni taklif qiladi. Ammo ularning tinch sayri kutilmaganda buziladi. Havoda urilgan nemis bombardimonchi samolyoti kelmoqda. Samolyot og'irlikni kamaytirish uchun bombalarni tashlashga to'g'ri keldi va halokatli bombalardan biri Elisning asrab olgan ota-onasining uyiga tushadi. Стой! Смотри! Немцы! Rob Elisni qutqarish uchun o'z uyiga yashirib olib boradi. Uyida, aniqrog'i kichik issiqxonada qiz uchun bexavotir bir joy tashkil etadi. Ammo osoyishtalik uzoq davom etmaydi. Uy hovlisiga noma'lum mashina kirib keladi. Mashinadan Van Heyn ismli erkak tushib, to'g'ri issiqxonaga kiradi va qizni asl ismi bilan chaqiradi. Rahil Stein. Nemis askarlari yonib ketgan fermadan Rahil Stein nomiga yozilgan hujjatlarni topishgan va ko'lda suzib kelayotgan qayiqni ko'rishgan ekan. Bu xabar Gagadagi politsiyaga ham yetkazilgan. Van Heyn Rahilga darhol bu joyni tark etishni maslahat beradi. O'zi esa shoshilinch ravishda chiqib ketadi. Rahil esa unga ergashib, yordam so'raydi. Shunda Van Heyn ko'p o'ylamay Rahil va Robni botqoq orqali front ortiga olib o'tishga rozi bo'ladi va ertalabgacha tayyor bo'lishlarini tayinlaydi. Shuningdek, hech qanday ortiqcha yuk, faqat pul olib olishlarini qo'shimcha qiladi. Вещи не берите, только деньги, чтоб хватило на жизнь. O'zining kuchli aloqalari yordamida Van Heyn Rahil va boshqa yahudiylarni nemis nazorat punktidan mahbuslar ko'rinishida osonlik bilan olib o'tadi. Keyin ular bandargohga yetib kelishadi. U yerda qiz yaqin tanishlarini va yaqinda operatsiyadan chiqqan ukasini uchratadi. Van Heyn esa barcha yahudiylarni bir joyga to'plab, keyin ular bilan xayrlashadi. Kechroq nihoyat qayiq keladi va barcha yahudiylar ketishga hozirlik ko'rmoqda. Lekin kutilmaganda nemis patruli paydo bo'lib, qayiqdagilarga o'q uza boshlaydilar. Lekin Rahil suvga sakrab, qochib qutulishga muvaffaq bo'ladi. Qamishzorlar orasida yashirinib, Rahil nemislar o'ldirgan yahudiylarning jasadlarini qirg'oqqa sudrab chiqib, ularni tintuv qilayotganini va qimmatbaho buyumlarini olayotganlarini ko'z yosh bilan kuzatadi. Shuningdek, qiz qirg'inga bosh bo'lgan nemis ofitserining yuzini eslab qoladi. Oradan vaqt o'tib, Rahil shahar hayotiga qaytadi va yahudiycha ismini unutib, Elis ismida oddiy hayot kechira boshlaydi. 5 oy o'tgach, Gerbin Kaypers ismli yahudiy erkak Rahilga yangi ish taklif qilib, qizni maxfiy yig'ilishga olib keladi. Rahil ertangi topshiriqda Hans Ackermanning xotini rolini o'ynaydi. Bunga sabab nemislar oilali juftlarni ha deb tekshiraverishmasdi. Ularning vazifasi nemislar orasiga kirib, yashirin mikrofonlarni joylash edi.
Tong otgach Hans va Rahel safarga chiqishadi va ularning chemodanida yashirin mikrofonlar bor. Nemis askarlarini ko'rishgach, ular o'zlarini o'pishayotgan juftlikdek ko'rsatishadi. Ammo tez orada askarlar hammadan chemodanlarni ochishni talab qilishayotganini eshitib, Hans vaziyatdan chiqish va chemodanlarni saqlash uchun otishma qilmoqchi bo'ladi. Shunda Rahel chemodan bilan qochishi mumkin bo'ladi. Lekin Rahel vaziyatni qo'lga olib, Hansning yuziga tarsak tushiradi va uni qo'pollikda ayblab, chemodanni olib, undan xotirjam uzoqlashadi. Vagon kuperlarini ko'zdan kechirib, nemis ofitseri bilan hamrohlik qilishga qaror qiladi. Chunki askarlar ofitserni albatta tekshirishmaydi. Ko'p o'tmay nazoratchi kupega kiradi. Shunda ofitser hammasi joyida ekanligini aytib, nazoratchini chiqarib yuboradi. Ofitser Rahel bilan tanishib, qayerda ishlash haqida aytib beradi. Nihoyat poyezd vokzalga yetib keldi. Rahel ofitser bilan xayrlashib, Hans oldiga yo'l oladi. Hans esa bu ofitserni yaxshi tanir ekan. Uning ismi Ludovik va u nemis razvedkasi boshlig'i va aynan shu odam ko'plab yahudiylarni halok bo'lishiga sababchi bo'lgan ekan. Shunda Hans Raheldan Ludovik bilan yaqindan tanishishni so'raydi. Qiz esa roziligini aytib, qasos olish uchun hatto kerak bo'lsa, Ludovik bilan yotishga ham tayyorligini qo'shimcha qiladi. Милцы, кажется, очень приятный мужчина. Он шеф их разведки. Многие наши погибли из-за него. Ertasi kuni qiz Gestapoga borib, Ludovik bilan uchrashadi. Keyin erkak qizni shokoladlar bilan mehmon qiladi. Keyinroq Ludovik ketish kerak bo'ladi va Rahelni ham o'zi bilan kechki ovqatga taklif qiladi. Ular natsistlar bazasiga kelishadi va u yerda Rahel o'sha qirg'inga boshchilik qilgan nemisni tanib qoladi. Kechki tadbir tugagach, Rahel Ludovikdan uyni ko'rsatishni so'raydi. Ofitser esa jon deb qizni o'z xonasiga olib keladi. Shunda Ludovik Rahelni yechintira boshlaydi va qiz ham bunga qarshilik qilmaydi. Qiz to'nqayib surnay chalayotganida erkak uning sochlariga qarab, Raheldan ilgari brunetga, ya'ni jigarrang sochli bo'lganmisan deb so'raydi. Ofitserning so'zlariga ko'ra, odatda yahudiy qizlar omon qolish uchun sochlarini sarg'ish rangga bo'yashadi. Rahel esa uning qo'llarini olib, avval ko'kragiga, so'ng esa beliga qo'yib, bular yahudiyga o'xshaydimi deb so'raydi. Surnay chalib keksni tugatgach, qiz hojatxonaga kiradi va u yerda film boshida ko'ringan qiz Ronni bilan to'qnashadi. Ronni kollaboratsionist, ya'ni nemislar bilan hamkorlik qiluvchi edi. Shu payt hojatxonaga Günther ismli erkak kirib keladi. Ronni erkakka Rahel ham bu yerda shtabda ishlashni xohlayotganini aytadi. Günther esa bu yerda fohishalarga joy topiladi, faqat oldin tibbiy ko'rikdan o'tish kerak deydi. Shunda Ronni Rahelning ko'ylagini yechib, uni toza ekanini ko'rsatadi. Пройти медосмотр. А у нее со здоровьем порядок. Ammo Günther ko'rayotgan hamma narsa endi Ludovikka tegishli edi. Nihoyat Rahel shtabda yordamchi bo'lib ishlay boshlaydi. Keyinroq Ronni bilan uchrashadi. Shunda Ronni shtab binosini Führerning tug'ilgan kuniga tayyorlashda Raheldan yordam so'raydi. Bu vaqtda Günther Ludovikka 3 ta yahudiy ushlanganini va ertaga ular otib tashlanishini aytib, undan imzo qo'yishni so'raydi. Ludovik esa mahbuslarni otishni taqiqlashni buyuradi. Günther esa bundan hayratda qoladi. Rahel o'z kabinasiga qaytadi. Bu xona Güntherning kabineti bilan yonma-yon joylashgan edi. Günther yo'qligida Rahel uning xonasiga kirib, portret orqasiga yashirin mikrofon o'rnatadi va qolgan yahudiylar oldiga boradi. U yerda esa hamma Günther va Ronni o'rtasidagi jinsiy aloqaning ovozini eshitib, kulishmoqda. Güntherning oldiga noma'lum bir kishi keladi. U o'zining 500 million yahudiy qatlidan ozgina qolgani haqida gapiradi. Rahel esa bu ovozni darhol taniydi. Bu Van Heyn edi. U ilgari yahudiylarni botqoq orqali qochishni tashkil qilgan edi. Ammo haqiqat fosh bo'ldi. Günther Van Heyn yordamida boy yahudiylarni to'plab, ularni Belgiyaga olib o'tishni va'da qilgan. Ammo aslida ularni otuv otryadi bilan o'ldirib, ularning mol-mulklarini talon-taroj qilgan ekan. Bu boyliklarning bir qismi esa Van Heynga berilardi. Yana yangi yahudiylar ro'yxati tayyor. Günther va Van Heyn yana o'z rejalarini davom ettirishmoqchi. Buni to'xtatish uchun Rahel Günther yoki Van Heynga suiqasd uyushtirishni taklif qiladi. Ammo Gerbin bunday kuch ishlatish rejasiga qarshi chiqadi. Rahel esa bu adolatsizlikdan g'azablanadi. U yahudiylarning hayotini qurbon qilganlarga qarshi chiqadi va ketishga qaror qiladi. Ammo Hans uni to'xtatib, u ham yahudiylarni qutqarishni xohlashini va Van Heynni o'g'irlashni taklif qiladi. Guruh yashirincha harakat qiladi. Rahel va Hans boshqa qarshilik a'zolari bilan birga Van Heynga tuzoq qo'yadi. Ammo uni ushlash ularning qo'lidan kelmaydi. Van Heyn Rahelni bo'g'ayotganida guruh a'zolaridan biri Van Heynni otib o'ldiradi. Bu xabarni eshitgan Gerbin g'azabdan portlaydi. Chunki endi Günther qasos sifatida garovdagi 40 yahudiyni o'ldirishga buyruq berishi mumkin. Hans va uning sheriklari o'z ayblarini tan olib, nemislarga taslim bo'lishga qaror qiladilar. Ammo Smal ularni to'xtatib, yangi rejasini ko'rsatadi. Bu Gestapo shtabining, ya'ni ilgari bank bo'lgan binoning rejasi edi. Asirlarni qutqarish uchun u yerga bostirib kirish imkoniyati mavjud edi. Shu yerda filmni
filmning birinchi qismi tugaydi. Film Yulan ismli yosh qiz saroyga kelishi bilan boshlanadi. Bu davlatda yosh va chiroyli qizlar imperator uchun o'ynash yoki xotinlikka saroyga keltirilib, tarbiyalanadi. Lekin bu yerda Yulan faqat o'zi emasdi. U bilan birga boshqa qizlar ham saroyga keltiriladi. Lekin yetib kelganlarida Yulan tasodifan aravadan yiqilib tushadi. Qolgan qizlar esa uni mazax qilib ustidan kulishadi. Aynan shu vaqtda imperator kelib, qizni turishiga yordam beradi va qizning ismini eslab qoladi. Kechkirgach, Yulan nihoyat saroyga joylashib, mushugi bilan hayol surib o'tirardi. Lekin shu payt bir xizmatkor kelib, ertalabki yiqilish tufayli imperator qizni eslab qolganligi sababli uni huzuriga chaqirtirganini aytadi. Yulan o'zini chiroyli ko'rsatishga urinadi, ammo xizmatkor unga saroy odatiga ko'ra ayollar imperator bilan uchrashish uchun yalang'och holda va gilamga o'ralgan holda borishi kerak deydi. Bu vaqtda esa imperatorning kayfiyati buzilgan edi, chunki saroy maslahatchilari Britaniya va Fransiyaga qarshi qo'shimcha askar jo'natishni talab qilishmoqda. Shunda imperator jahl ustida Yulanga tashlanib, alamini qizdan oladi va ko'proq askar kerakmi? Mana senga bir necha milliardlik kuch degan ma'noda qizga o'zining urug'larini hadya etadi, lekin hech qanday avlod qoldirmaslikni buyuradi, ya'ni homilador bo'lishni taqiqlaydi. Hech qanday o'ziga xos yaqinlik yoki mehr bo'lmagan bu aloqadan keyin imperator ham, Yulan ham bu kechadan hech qanday zavq ola olmaydi. Natijada Yulan tez orada e'tibordan chetda qoladi. Keyin esa qiz mushugini topib dardlashmoqchi bo'ladi, ammo uning raqiblari mushugini pishirib yeb qo'yishganini bilib, yuragi yanada eziladi. Qiz saroy hovlisida o'ylanib o'tirganida boshqa bir saroy xonimi kelib, uni ustidan kuladi. Yulan ancha bosiq va janjaldan yiroq edi, lekin qizning masxara qilishiga jim qarab tura olmaydi va soch taqmog'ini olib, o'sha qizga hujum qilib, uni o'ldirib qo'yadi. Shu payt gubernator paydo bo'ladi. Keyin esa saroy xizmatchilaridan biri Yulan xizmatkor qizga bu voqeani hech kimga aytmaslikni iltimos qiladi. Xizmatkor esa hech kimga aytmaslikka va'da beradi. Lekin gubernator qizga ishonmay, uni o'ldiradi va Yulanga ko'p gapiradigan til eng xavfli quroldir. Agar yuraging toshdek qattiq bo'lmasa, imperatorning e'tiboriga sazovor bo'la olmaysan. Shunday ekan, iloji boricha chiroyli tobut tanlab qo'y deydi. Gubernatorning bu so'zlari Yulanni larzaga soladi. Shu bilan birga ko'zini ham ochadi. Ketish oldidan erkak Yulanga o'zining maxsus javohirini berib, agar muammoga duch kelsang, men bilan bog'lan deydi. Keyin Yulan imperatorning muhabbatini qozonish uchun katta reja tuzadi. Oila a'zolarimni ko'rgani boraman degan bahona bilan 7 kunlik ta'til oladi. Aslida esa Yulan 2 nafar tajribali fohishani topib, erkaklarni qanday qilib jalb qilish sirlarini o'rganadi. Fohishalar unga maftunkorlik ilmi, ruhiy yengish usullari, ayollarga xos nozik texnikalarni 7 kunlik tezlashtirilgan kursda o'rgatadi. Nihoyat oradan 7 kun o'tdi. Yulan endi oldingidek sodda qiz emas. U mutlaqo o'zgarib, haqiqiy qudratli ayolga aylandi. Qiz saroyga qaytib, imperatorni avray boshlaydi. Qizning qiliqlari imperatorni butkul aqldan ozdiradi. Tashqarida diniy marosim davom etayotgan bo'lsa-da, ichkarida ular bog'da gul ochgan edi. Shundan so'ng Yulan saroyni o'z uyi kabi his qilishni boshlaydi. U va imperator birga bo'lishda davom etishadi va tez orada Yulan homilador bo'lib, imperatorga o'g'il tug'adi. Bu esa Yulian uchun kuchli siyosiy karta edi. Shu orqali Yulan oddiy xonimdan ko'tarilib, saroy malikasi, deyarli imperatrisa darajasiga chiqadi. Tunlardan birida imperator uxlab yotganida, Yulan imperatorning libosini kiyib ko'radi. Bu holatni ko'rib uyg'ongan imperator, "Sen meni o'rnimni ko'zlayapsanmi?" deb jahl qiladi. Lekin imperator o'zining ahvoli yomonlashayotganini tushunardi va o'limidan keyin Yulan farzandi orqali hokimiyatni egallaydi va oddiy malikani, ya'ni uning singlisiga xavf tug'diradi degan xayolga boradi. Shunda shahzoda ikki tomonlama yechim topadi. O'g'lini voris qilib tayinlaydi, lekin malikaga, ya'ni singlisiga maxfiy farmon beradi. Kim sizga hurmatsizlik qilsa, bu farmon orqali uni o'ldirish huquqiga egasiz deydi. Yosh vorisga va malikaga bo'ysunish nafaqat Yulan, balki butun saroyga ogohlantirish edi. Nihoyat o'sha kun keldi. Ya'ni shahzoda vafot etdi. Shahzoda o'lgan zahoti 8 nafar katta amaldorlar Yulan bilan o'g'lini va boshqa qarindoshlarini uy qamog'iga olishadi. Bir kuni Yulan ishonchli xizmatkori Anzini chaqirib, qo'lini sindiradi. Keyin qo'lini gipslab, gips ichiga maxfiy xatni yashirib, gubernatorni yordamga chaqirish uchun jo'natadi. Gubernator xatni olgach, iltimosini rad eta olmaydi. Lekin amaldorlar gubernatorni Yulanga yaqinlashishni istashmasdi. Ammo u dafn marosimi uchun kelganini aytib, ichkariga kirishga muvaffaq bo'ladi. Nihoyat gubernator Yulan bilan uchrashdi va qiz uni darhol xonasiga taklif qilib, uni aqldan ozdira boshlaydi. Gubernator ham o'zini tiya olmaydi va bo'lajak imperatrisa bilan jang qiladi. Bu paytda esa imperator dafn qilinmoqda.
ketmoqda. Tashqarida esa urush ketmoqda. Gubernator o'zining pozitsiyasidan foydalanib, 8 nafar amaldorni jazolab, ularni lavozimidan chetlatadi. Keyin esa Yulian uni birinchi darajali shahzoda deb e'lon qiladi. Keyin saroyni ikkiga bo'lib, siyosatni o'zi boshqara boshlaydi. Shu bilan birga Yulian o'ziga yomon munosabatda bo'lgan odamlar bilan hisob-kitob qiladi. Eng birinchi navbatda mushugini o'ldirgan qizni tiriklayin olovli qozonga soladi. Hammasi bilan hisob-kitob tugagan bo'lsa-da, Yulian hanuz qoniqmaydi. U mukammal hokimiyatni xohlaydi. Kim bilandir bo'lishni emas. Buning yechimi imperator vafotidan oldin qoldirgan farmonni yo'q qilish. U farmon hali ham oddiy malikaning qo'lida edi. Yulian esa farmonni yo'q qilishni istaydi, ammo buni ochiq qila olmaydi. Balki o'zini mehribon qilib ko'rsatib, kichik malika kasal bo'lganida Yulian o'z sonini kesib, dori sifatida berib, kichik malikaga bo'lgan sadoqatini namoyish qiladi. Ammo Yulian bu doriga zahar ham qo'shib qo'ygan edi. Bu qurbonlikni ko'rgan oddiy malika ko'z yoshlari bilan unga ishonadi. Yulian esa yengilgina o'sha farmonni eslatadi. Shunda malika hech qanday yomon niyati bo'lmagani uchun farmonni Yulian ko'z o'ngida yoqib yuboradi. Keyin esa dorini ichib vafot etadi. Endi hech kim Yulianni to'xtata olmaydi. U haqiqiy imperatrisaga aylandi va unga qarshi chiqqan barcha amaldorlarni yo'q qiladi. Film esa shu yerda tugaydi.